montajını ve pataloglarını demek Samarqanddagi ustalar tomonidan qilinayotgan ish jarayoni edi. Joyga qilsam bo'ladimi? Bo'ladi. 5 metrdan 6 metrgacha tortishingiz mumkin eniga. Bo'yiga esa 80 metr, 100 metrgacha tortasiz. Biz yana foto aboylar bilan shug'ullanamiz. Uloqsiz, stiksiz, siz xohlagan rasmda va siz xohlagan rasmda qo'yib bera olamiz. Yetkazib berish xizmati bor. Xo'p, barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlarni Lazbek va hozir ko'rgan videolaringizda, ya'ni natajni va pataloglarni, demak, Samarqanddagi ustalar tomonidan qilinayotgan ish jarayoni edi. Hozir biz sizlarga ko'rsatdik va ustakamiz bilan endi suhbatlashamiz albatta birgalikda savollaringiz bo'lsa albatta. Bundan oldin ham videorolik chiqarganmiz o'sha akalarimiz bilan. Hozir endi ishlarini yana bir marta ko'rib, yana sizlarga ko'rsatish maqsadida biz kelganmiz. Xo'p, ustoz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Demak, sizlarning ishlaringizni yana bir marta ko'rsatish maqsadida kelgandik. Ko'pchilik so'raganda aynan Samarqandda qilinayotgan natijnoy patolog. Endi O'zbekiston bo'yicha deb aytamiz. Xo'p, demak bu natijnoy pataloglar qanaqa joylarga ko'proq qilinmoqda? Hozir endi koridorga qilgan ishlaringizni ko'rdik, i prixojkaga, to'g'rimi? Uncha katta avion emas edi, bu yo'q, kichkina joy edi. U kattaroq joyga qilsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. 5 metrdan 6 metrgacha tortishingiz mumkin eniga. Bo'yiga esa 80 metr, 100 metrgacha tortishingiz mumkin. Yo'q, mana shuncha kattalikda. Kattalikda. Endi bu pechat, bu pechatnoy, bu pechatnoy, bunga 10 yil garantiya beramiz. 10 yil. 10 yil. Nimalarga garantiya beriladi? Masalan, rangi o'chib ketishi mumkin. Shunga garantiya beramiz. Va chekasida pulni qo'yib yuborish mumkin. Garfonlar ajralib ketishi mumkin. O'shalarga 10 yil garantiya beramiz. 10 yil garantiyasi bor. Bu MSD Premium degan firmadan. Firmaning nomi bu. Ha, MSD Premium degan firma. Tushunarli. Endi ko'pchilik hozir qanaqa joylarga mana shunaqa ishlatmoqda, ya'ni natijada pasaydi. Mehmonxonaga, dom, kvartira, domlarga, keyin vanna toiletlarga ko'proq. Ita komnada suv ketishi mumkin. 350 lift ko'tarib turadi bemalol. Mana shu sizda. Shu turish 350 lift ko'tarib turadi. Bemalol. Bemalol. Garantiyalari bor. Garantiyasi bor 10 yilga. Xo'p, ish sifatlari va narxlari haqida ham ozroq tushuncha beraylik. Ko'pchilik endi narxga ham qiziqadi va ish sifatlari, masalan, qanaqa joylarga borib qilib berasizlar? Olib borib qilish qanday ichidami yoki qanday zakaz bo'ladimi? Hamma zakazni olamiz. Ustanovkasi bilan hamma narsa o'zimizdan bo'ladi. Hamma narsasi o'zlarida. 8 dollardan 10 dollargacha anatomiyani qilamiz. Pechatni esa 16dan 18gacha qilamiz. 16dan 18gacha kvadrat metrga. 8-10 dollargacha anatomiya. Xohlagan rangni qilib beramiz. Bo'ldi, tushunarli. Demak, hammasi sifati lekin bir xil, yaxshi. Hammasi MSD Premium firmasi. Ha, tushunarli, tushunarli. Xo'p, endi dastavkalar va o'rnatish Samarqand viloyati bo'yichami yoki boshqa viloyatlarga ham berasizmi? Viloyatga tarqatamiz materialni. Aha. O'zimizda payka ustanovimiz bor. Tikib Qashqadaryo, Surxondaryo, Navoiy, Jizzax, dillerlarimiz bor, ularga tarqatamiz. Haqiqat. Hozir mana bu podsvetkasi ham yonadi tagida. Podsvetkasi ham bor. Podsvetka, значит, xohlasa podsvetkaga qilsa. Xohlasa podsvetka, xohlasa platforma, platforma yo'q. Hozir yoqmagan hali? Yo'q, yo'q, yoqmagan. Hozir yoqib ko'rsatamiz. Bu yoqdagi? Ha, bu yoqdagi yoqilgan. Demak, mana bu tomonda yoqilgan tayyor varianti. Xohlagan figurachani kiramiz. Buni ham podsvetkasini yoqsa bo'ladimi? Tayyormi usta? Tayyor. Demak, bosib hozir yoqib ko'ramiz birdan bo'lmasa. Xo'p, bismillah. Mana buni ham podsvetkasi tayyor bo'ldi. Aytganimizdek, ha? Lampochkani o'zini. Ha, lampochkani o'zini o'chirsa bo'ladi. Mana, ha, tushunarli. Podsvetkani o'zi mana lampochkalari. Xo'p, ko'rib turganimizdek, 3D pechatnoy mana shu variantda bo'ladi. Xohlagan naqshlari, gullari bor. Gulni qo'yib beramiz. Buni klientni fikriga qarab qilib berasiz, ha? Bo'ldi. Telefon raqamingizni yozib qoldiraman. Albatta kimga yoqqan bo'lsa telefon qilasiz. Telegram bormi? Bormi. Telegram, demak, WhatsApp bemalol ishlatsa. Ko'pchilik endi bizani xorijdan ko'rishadi. O'sha xorijdan turib ham zakaz qilsa bo'ladi. Odamlar qilyapti. Bo'ldi, gap yo'q. Sizga rahmat. Xudo xolasa obunachilarni telefon qilishsa, xafa qilmaysizlar degan umiddamiz. Chiroyli qilib, zakazlarni bajarib berasizlar degan umiddamiz. Rahmat. Salom bo'lasiz. Aytgancha, yana biz bilan ishlash xohishda bo'lgan dilerlar murojaat qilishi mumkin. Tumanlarda, shaharlarda, kimda-kimda natijada patolog bilan shug'ullanish niyati bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilinglar. Eng arzon va sifatli mahsulotlar bilan ta'minlab beramiz.
biz yine foto aboylarla şovlanamız. Uloqsız, stiksiz, siz xohlagan razmerda ve siz xohlagan rasmda qo'yib bera olamiz. Yetkazib berish xizmati bor.